Aka, nima qilyapsiz? Nima qilyapman? Kayf zo'rini qilyapsiz akanu. Bu ham kayfi zo'ri, ham zavqi zo'ri. Kimdir qurtob bilan pivo ichsa, biz qurtob bilan qo'l ichamiz. O'ylami? Mazza. Alhamdulillah, buni gashti bo'ladi. Pistani chaqirib o'tiraveramiz. Ro'zadan keyin, iftordan keyin. Bitta motivatsiyamiz zo'ri bor. Nima ekan? Bu hayotda oson yashayman desangiz, Tayson gibi bo'lasiz. Tayson. Tayson. Aka, nima qilyapsiz? Nima qilyapman? Kayf zo'rini qilyapsiz akanu. Bu ham kayfi zo'ri, ham zavqi zo'ri. Kimdir qurtob bilan pivo ichsa, biz qurtob bilan qo'l ichamiz. O'ylami? Mazza. Alhamdulillah, buni gashti bo'ladi. Pistani chaqirib o'tiraveramiz. Ro'zadan keyin, iftordan keyin. Bitta motivatsiyamiz zo'ri bor. Nima ekan? Bu hayotda oson yashayman desangiz, Tayson gibi bo'lasiz. Tayson.